bitta tekisi pars etib yorilib ketasan. Xarib. Endi Xudoyim shunaqa yaratgan. Alloh rassom, yuzim va quloğim shunaqa yaratilgan. Nima qilayman? Prosta sen prosta lintaysan, sen ishoqmassan prosta. Kutin katta, basharang buzuq katta. Buqasan tamam, sen hiç nimaga bazı gapin qolmadimi? Kamil, boshqa gaping yo'qmi? Klepper. Boshqa gaping yo'qmi? Ey dalba. Gapir, hamma gaplaringni gapir, o hammasini eshitib olaylik. Men haqimda yana nima gaplaring bor? Hammasini gapir, o. Indamay eshitaman. Umuman gapirmayman, javob qaytarmayman. Jim eshitaman. Prosta. Senga priyatno eshitish, kayf qilasan, kayf qilasan. Mazza qilaman. Pampers. Motivatsiya garenni qilaman da, kayfim o'tib ketmasin tabi. Tushundingmi, eshak? Yaxshi. Normalniy podgotovka сделай себе, ладно, чтобы я тебе просто размазал в клетке. Понял, да? Главное, yig'lama, men seni xafa qilmadimmi, Odil? Odilxon yig'lagandi, uzatadi yig'lama qiz, Odilxon. Doniy uzun. Yaxshi. Yig'la. 4-chini biz tinchgina kutamiz, xudo xolasa. Men javob qaytarmayman. Sen bilan aytishib o'zimni asabiylashtirganimdan foyda yo'q. Xudo xolasa 4-kuni hammasi hal bo'ladi inshaalloh. Men shu gap esingda tursin bo'ldi. 4-martga обязательно chiq kletkaga, tamam? Kletkaga kirasan, sen bilan prosta assalomu alaykum qilaman seni. Mishuk tupoy. Хорошо. Men duo qilaman. Qadirdonlar, men duo qilamanki, shubu kletkaga kirsin. Qochma, hech qayoqqa qattiq hech nima senga qattiq bo'lmaydi. Prosta uxlaysan, tamam. O'zbekiston hamma kayf qiladi, sen uxlaysan, dam olasan balinsada. Tamam? Koyka moyka hamma joydan senga bitta joy ajratilgan uchu, tamam. Xo'p. O'zbekistonda bayram bo'ladi, sen uxlaysan. Ko'p yig'lama. Xafa bo'lmadingmi? Boshqa gaping yo'qmi? Yana xafa bo'lib boyga chiqmayman deb yig'lama uydagilarga, hammaga aytib yo'q. Bo'pti, xo'p, boshqa gaping yo'qmi? Gapirsam men gapim ko'p, sen chumim chiqib ketadi. Gapimga gapiraveraymi? Gapir. U yig'lab yopsani, ko'y bashadan, mana buzuq bashadan qizarib ketdi-yu. O'zbekistonga kelaman, qochma hech qayoqqa, seni tegmayman. Prosta. Tushundingmi? Kelaman, sen bilan gaplashaman. Adinna adin. Tushundingmi? Хорошо. Хорошо. Bunaqa, nima deydi? Dori ichib uxla, uyqu agar buzilsa. Xo'p. Doni nega qo'shilmayapsan? Doni zahadi brat, o'zi tupoy mishok, on baltavat не умеет, он только сидит на жопе, кутида утрип, долбоёб. С ним не интересно разговаривать. Камил, маззени қочириб қўяман, кўп гапиряпсан. Ты безденинг мишок, о, ты пасен сидиш, кушаешь, ничего, тренируйся, долбоёб, тренируйся, чтобы у нас бой был нормальный, бой, чтобы... Bitta gaplaringga javob berasan. Kamil oshib ketyapti. Meni bitta gaping. Tilingdan chiqqan keladi, tamosha qiladi. Har bitta gap. Hala bo'l. Dalbayob, mushuk. Poy, dalbayob uchun. E'tibor berayotgan bo'lsang, men senga so'kinmayapman. Men senga bir yomon gap gapirmayapman. Mana shu narsa salg'ay tovuq miyangga yetib borsin sani. Nimaga bu bunaqa haqoratlamayapti? Demak, bu menga o'xshagan jin emas ekan. Bu menga o'xshab dalbayob emas ekan degan narsani yangi yetib olsin. Boshqa gapim yo'q mani. Innamay, chiroyli kutaman. 4-mart kuni xudo xolasa har bitta gapingga javob berasan. Mani boshqa gapim yo'q. Shu. Hammaga rahmat qadrdonlar. Tengma-teng aytishmaganim uchun, baqishmaganim uchun mani kechiringlar. Mana shu efir esingizda qolsin. Xudo xolasa biz gaplashamiz. Pampers, давай этой Pampers дам, Pampers дам тебе, давай Pampers. Пампers, Yığlar.